5 barmoq. Kerakli masalliqlar: mol go'shti 300 gram, qo'y go'shti 300 gram, ot go'shti 300 gram, qazi 1 dona, zira. Xamir uchun un 1-1.5 kg, tuxum 2 dona, namoqob suv 1 kosa. Tayyorlanishi: birinchi navbatda qozonda go'shtlar, qazi, tuz va zira solinib, 3 soat davomida suvda qaynatiladi. Suv birinchi qaynab chiqqan vaqtda ko'pikni olish kerak. Yodingizda bo'lsin, ko'pikni qanchalik erinmay olsangiz, suv shunchalik tiniq bo'ladi. 1 kosa suvda 1 osh qoshiq tuz eritiladi. Tayyor eritma unga solinadi va 2 tuxum qo'shib xamir qoriladi. Xamir yaxshilab mushtlab tindirib qo'yiladi. Tingan xamirimiz yupqa bir tekisda qilib yoyiladi. Xamir qalinligi chuchvara xamiri qalinligidek 2-3 mm bo'ladi. Yoyilgan xamir 8×8 4 burchak qilib kesiladi. Xamir bo'lakchalari alohida suvda pishiriladi. Pishgan xamirni chovli yordamida laganga suzamiz va ustiga go'shtlar qaynagan sho'rvadan quyamiz. Parak qilib kesilgan qazi hamda go'shtlar bilan taomni bezatamiz va dasturxonga tortamiz.